Assalomu alaykum, hurmatli skichov muxlislari. Mana biz yangi skichlar izlanishidamiz. Mana Davron ham keldi mana. Assalomu alaykum. Suratga olish ishlari bilan shug'ullanyapti. Bugun xudo xolasi skich syomkasi bugungi mavzuyimiz Ahrani. Qorovul soqchilar haqida bo'ladi. Buni ko'rgansizlar bu hozirlarda. Yangilarni olyapmiz. Nasib bo'lsa sizlarga yaxshi tabassum, kayfiyat yaxshi hadya qiladigan umiddamiz. Qiziqlarni kuting, hamma qiziqlar oldinda. Aziz dostlar, mana bize balık avı hakkında syomka qildik. Sizlarni kuldiramiz deb harakatdamiz. Mana ikinci avçı. Hozir mana balıkda o'zi bilan gaplashgani ketdi. Hozir ham bitta balıkda obiyaq o'tib ketdi. Balık ham ko'rinmayapti. Mana avtorimiz ham shu yerda. Balık avı ishqibozlari, balık avçıları sizlar uchun mana shu yerda chiroyli hazırlar aldık yangilardan. Xudo xolasa yangilarni kuting. Davom etamiz.